Assalomu alaykum, sizlardan bugun Dodayshin va bugun biza chet ellik o'zbekistonlik do'stlarimiz bilan birgalikda kabob pishiramiz. Shashlik desa ham bo'ladi, chunki shashlik desa sizlar yaxshi tushunsangiz kerak. Qisqasi biz do'stimizning uyiga keldik, do'stlarimizning uyiga keldik, chunki bir necha do'stlarimiz bu yerda yashaydi. Uylarni sizlarga ko'rsataman va 41-chi qavatda birgalikda biz kabob pishiramiz. Naqa bo'lsa ketdik. O'chirmadinglar? Yo'q. Balkondan Sayburjaya shahri ko'rinib turadi va pastda basseyn, gym va tennis kortlari joylashgan. Nechinchi qavatga keldik? 7-chi qavatda qolib ketdi yuragimda parchasi. Umuman ishlar ekan, bilib oldim. Chiqadi. Mana shu chiqdi. Yo, say hi, bro. Hi. What's up, guys? Good. Basically, they are cooking in the shower. Thank you. Thank you what? They're cooking in the shower. They are cooking in the shower. Yeah. This is shower. It's all the same to me. His face is on a screen. I'm trying to realize. It's alright to know. Nodir aka, shashlikimiz qanday ketyapti? Asik-sekin, qo'g'irondiramiz. Protsessda. Go'sht siqlan bo'ldi, marinovka qilib olindi. 5 kilo go'sht olindi. Yoniga 2 kilo jigar qo'shildi. Nasib bo'lsa, qo'g'iroq bo'lgandan keyin qorinni yozamiz. Hozirgina bizga Nodir aka 5 kilo go'sht va 2 kilo jigar olganimizni aytib berdilar. Nodir aka, go'sht 1 kilosi qancha? Malayziya. Endi go'sht bo'ldi, buffalo, buyvol go'shti, mol go'shti emas. Shunga qaramay, 1 kilo go'sht taxminan 5 dollarga to'g'ri keladi kilosi. 5 dollar ekan, agar yaxshi qo'y go'shtini olsak, yaxshi mol go'shtini olmadigan bo'lsa, 1 kilo mol go'shti avstraliyski beef hisoblanadi.
Kilosi bir 15 dollar, 17 dollar. O'zbekchasini qayerdan olasanmi? O'zbekchasini bilaman. Krevetka. Nasmana? Chibresh. Keng shashlik emas, krevetkali shashlik bo'ladi. Chibresh kimi? Su otamiz nega? Otsu. Shashlikimiz faqatgina go'shtdan iborat, chunki dumba topilmadi, magazinda dumba topilmadi. Do'stlarimiz Abdulloh, Jasur aka, Salohiddin aka, Qo'shiq aka. Qornim ochmaydi. Babror aka. 4 soatdan beri men Alloh o'tib shashib tushiraman deb. Wish you all the best. Okay. My friend, my Uzbek friend. Ask something from Jasur. Give him questions. Give him questions. Hey, cameraman. Mana shu nuqtada videomiz o'z yakuniga yetdi. Agar de video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosish unutmanglar va kommentda o'z fikrlarini qoldiringlar. Hammaga rahmat. Xayr. Bye bye. Yo. Easy, easy to stay, easy, easy to go. I don't wanna know, but I know.